Barchaga salom. Bugungi videoda Suli onim serialida Serra rolini ijro etgan o'ziga yarash haqida qiziqarli ma'lumotlarni taqdim etamiz. Videoni o'tkazmasdan oxirigacha tomosha qiling. Videoni boshlashdan oldin bitta like bosib qo'yishingizni so'rab qolardik. Kanalimizda obuna bo'lib qo'ysangiz, yana yangi videolarimiz chiqib turaveradi. Biz videoni boshladik. O'ziga yarash Türk aktrisisi O'zga Yag'iz 1997-yil 26-sentyabrda tavallud topgan. U Sivasda tug'ilganiga qaramasdan Istanbulda yashab o'sgan. O'zidan 6 yosh katta opasi bor. O'zga Yag'iz 4 kishilik oilaning eng yosh a'zosi. U poytaxtda Aloqa akademiyasida tahsil olgan. Keyin No 10 studiyasida aktyorlik saboqlarini olgan. O'zganing birinchi roli Sina Ayt serialda ishtiroki bo'lgan. Bu serialda Zehra rolini ijro etib, tomoshabinlar mehrini qozongan. Bundan so'ng Qasamiyat serialda 2-chi mavsumda ishtirok etib va 3-chi mavsumda uni tark etib, Suli onim serialda Serra obrazida namoyon bo'ladi. Suli onim serialda O'zga, Tolga, Jensur, Defne, Samyele kabi aktyorlar bilan suratga tushgan. O'zga Yag'iz ekranda birinchi marta 2016-yil paydo bo'lgan. Ammo allaqachon turli mamlakatlarda tomoshabinlar mehrini qozongan yosh aktrisa hisoblanadi. O'zga Yag'iz seriallardagi har bir epizod uchun 45 ming dollar maosh oladi. Eslatib o'tamiz, aktrisa 2021-yil Turkiyaning eng qimmat haq oluvchi top 10 aktrisalar qatoriga kirgan. Video yoqqan bo'lsa, like bosib qo'yib, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, yangi videolarimiz chiqib turaveradi.